Rasman neftçi sobiq futbolchisi jamoaga qaytdi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar har doimki Euroz bu futbol kanaldasiz. Kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Biz esa yangiliklarni boshladik. Bugun neftçi navbatdagi transferini e'lon qildi. Unga ko'ra, o'tgan mavsumning birinchi davrasida Farg'onaliklar sharafini himoya qilgan tajribali himoyachi Anvar G'ofurov jamoa bilan shartnoma imzoladi. Ma'lumot o'rnida G'ofurov o'tgan mavsumni birinchi davrasida Yo'lbarslar safida o'tkazib, ikkinchi davrida Bekobodning Metallurg jamoasida harakat qildi. Himoyachi o'tgan mavsum mobaynida Superliga doirasida 23 ta uchrashuvda maydonga tushdi. Sardor Sobirxo'jayev yana 2 yil Paxtakorda. Paxtakor yarim himoyachisi jamoasi safida faoliyatini davom ettiradi. Paxtakor futbol maktabi tarbiyachisi bo'lgan Sardor jamoamiz tarkibida 2019-yildan buyon o'ynab kelmoqda. Barcha musobaqalarda hozirga qadar 141 bellashuvda 11 ta gol muallifiga aylangan. 4 yil davomida Sobirxo'jayev Sherlar tarkibida 9 sovrin yutishga muvaffaq bo'ldi. Sardor bilan klub o'rtasidagi shartnoma 2 yilga uzaytirildi. Umid qilamizki, Sobirxo'jayev jamoamizning g'alabalariga hissa qo'shishda davom etadi. Paxtakor Abbos Fayzullayev bilan shartnomani 2025-yil oxiriga qadar uzaytirdi. Paxtakor akademiyasi tarbiyalanuvchisi yana 3 yil mobaynida jamoamiz sharafini himoya qiladi. Hujumkor himoyachi hozirgacha Sherlar tarkibida 35 uchrashuvda 8 to'p muallifiga aylangan. Endi u navbatdagi 3 yil mobaynida Paxtakor uchun o'ynashda davom etadi. Mazkur shartnoma ProSport Management jamoasi bilan hamkorlikda tuzildi. Doston Tursunov Paxtakor bilan shartnomasini uzaytirdi. 27 yoshli himoyachi hamda klubimiz o'rtasidagi kelishuv uzaytirildi. Yozda jamoamiz tarkibiga kelib qo'shilgan Tursunov 2-chi davrada 7-chi o'yinda maydonga tushdi va o'z faoliyatida birinchi bor klub safida chempionlikni qo'lga kiritdi. Doston hamkorlikni davom ettirish haqida klubimiz taklifiga rozi bo'ldi. Milliy terma jamoamizning yana bir a'zosi kelasi yilda ham Paxtakor uchun to'p tepadi. Hojakbar Alijonov Paxtakorda yana 2 yil qoladi. Klubimiz tarbiyalanuvchisi un qanot himoyachisi Sherlar bilan shartnomasini 2 yilga uzaytirdi. 2017-yil asosiy tarkibda debyut o'tkazgan Alijonov Paxtakor bilan 4 karra O'zbekiston chempioniga aylanib, 2 martadan O'zbekiston Kubogi va Superkubogi, bir bora Liga Kubogi g'olibi bo'lishga ulgurdi. Jamoamiz tarkibida Hoja Akbar barcha musobaqalarda 149 o'yinda maydonga tushib, 7 gol muallifiga aylangan. Endi u 2024-yil oxirigacha Paxtakor uchun o'ynashda davom etadi. Terma jamoamiz va Nabahor posboni Zenitga o'tishi mumkin. Nabahor jamoasi darvozabon O'tkir Yusupov legionerga aylanishi mumkin. Bu haqda Sports.uz jurnalisti Yahyo Xo'ja Ulug'xo'jayev ma'lumot bermoqda. Ayni damda Rossiyaning Zenit klubi vakillari Toshkentda bo'lib turibdi. Ular O'zbekiston terma jamoasi darvozaboni bilan shartnoma imzolash rejalashtirilgan. Lochinlar posboni qishki transfer oynasi yopilguniga qadar jamoasini o'zgartirishi mumkin. Tez orada shartnoma bandlari ko'rib chiqiladi. Transfer summasi borasida aniq ma'lumot yo'q. Ammo Namangan klubi o'z posbonining 1 million dollardan kamiga qo'yib yubormoqchi emas.